Marhamat, ana endi ko'ramiz bizda kutilmagan mehmon. Oke, zanuk ishlamaydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alo, gasvet. Qanaqa gasvet? Oke, pulini to'lab qo'yganmi? Ey, men bu yerda bitta o'zim turaman, lekin 10 kishining pulini to'lab qo'yganman. Mani oldim kelib gasvet demang, tushundingizmi? Haqqingiz ham yo'q. Chunki men pulini oldindan to'lab qo'yganman. Yo'q, men turaman shu xonadonda, bitta o'zim turaman, lekin 10 kishining pulini to'lab qo'yganman. Stop! Bitta o'zing turasizmi? Ha, bitta o'zim turaman. Praktikada o'zingmisiz? Ha, o'zimmi. Bepga reja bo'yicha yo'l tushyotdi. Mana bu uylar buzilyapti. Shunga nechta odam propiskada bo'lsa, bittadan uy bermoqchi edik. Yo'q, aka, biz ko'pchilikmiz. Men hazir aytdim, biz ko'pchilik.